kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 39 test kalsiy karbonatning necha grammida 12 ikki gram kislorod mavjud kalsiy karbonat demak tarkibida 1 moylini tarkibida 3 ta atom kislorod bor har bir ta atom kislorod 16 olti grammdan bo'ladigan bo'lsa 48 sakkiz bo'ladi kalsiy karbonati 1 molini massasi esa 100 gramm 40 plyus oltmish 100 gramm bo'ladi demak 100 gramm kalsiy karbonatda 1 mol kalsiy karbonatda 3 mol atom kislorod bo'ladi va bu 48 sakkiz degan. 100 yuz kalsiy karbonatni ichida 48 sakkiz kislorod bo'lishini bilamiz bizga aytayapti, necha grammida 12 ikki gram kislorod bo'ladi deb so'rayapti demak kislorodni massasini bilamiz 12 ikki 48 qirq bo'lganida 100 gramm bo'lishini bilamiz o'n ikki gramm bo'lganida nechi gramm bo'lishini proporsiya qilish orqali topsa bo'ladi bu kalsiy karbonatni massasi 1 mol 100 gramm demak 12 gram ikki gramm bo'lganda nechi gramm bo'lishi kelib chiqadi proporsiyani ishlasak agar yigirma besh gramm kelib chiqadi chunki 4 marta kichkina Mart bu yerda ham to'rt marta son bo'lishi kerak kichkina son bo'lishi kerak va bu s javobga to'g'ri keladi